Dadasi, ishga ketdingizmi? Ha, onasi, ketdim. Yaxshi o'tiring. Amaki, to'xtang! Amaki! Amaki, to'xtang! Ha? Amaki, menga pul kerak. PlayStation olmoqchiman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bolam, senga aytdim-ku, unaqa narsa ola olmaymiz. Ha, unaqada bir tinchir tiyin bo'lib ketadi-yu puling. Keyin o'qishingga ham ta'siri bor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Amaki, axir PlayStation hamma o'rtoqlarimda bor. Bitta menda yo'q. Sen o'zing hammaga o'xshamoqchimisan? Men o'zimni pulimni so'rayapman. Senga hozircha hech qanaqa pul yo'q. Gapingni bo'lsa, o'ylab gapir. Kun kelib olasan pulingni. Voris, tuzukroq telefon olsang bo'lmaydimi? Tuzukroq telefon qayerdan? Pullar amaki bankda-yu. Pul qo'yish oson, olish qiyin. Men bo'lganimda shunda olardim, uxlataverardim. Ey jinni, bu ishing apasni. Psixologga qilish kerak bu ishni. E, qo'yver. Ketdi kompyuterga. Ha, ketdi. Yur. Men bormayman. Nima? Ishlarim bor. Amaking pul bermayaptimi? E, bo'pti, yaxshi qol. Bo'pti. Qayerda ekan, a? Qayerda? Rahmat aka. Bolalar keldi. Voy, gap yo'q. Oy, Assalomu alaykum. oldimga tushlaring. Ota-onang seni 10 yil kutib, Xudodan yalinib so'rab olgan yolg'iz farzandsan. Akam bilan kenayam o'zlari qiynalib katta bo'lishganlari uchun seni hech narsaga muhtoj bo'lmasin deb bir umr ishlab kelishdi. Shaharma-shahar, er-xotin mol tashidi. Sovuqni sovuq, issiqni issiq demadi. Har bir tiyinini yig'di. Umrlari yo'lda o'tdi. O'zlari ham mana shu yo'lda avariya bo'lib o'lib ketishlariga arzirmidi ularning hayoti? Seni mol-mulkiga, ishiga voris bo'ladi deb ismingni voris qo'yishdi. Lekin afsus, sen voris emas, o'g'ri bo'lishni tanlading. Yana o'zini pulini o'g'risi. Yo'q. Sen kimligingni unutding. Kimni bolasi ekanligingni unutding. O'zimni pulim deb o'ylagan narsang aslida ota-onangni peshona terisi ekanligini unutding. Menga bir tiyining ham kerak emas. Faqatgina bu pullar omonat bo'lgani, hali bu pullarni ishlatishga aqling yetmasligi Katta bo'lguningcha bu pullarni asrab berishim gardanimdagi yuk bo'lgani uchungina bermayotgan edim. Ma ol. Bilganingni qil. Faqat ichi butun emas. Uzra kontrol qila olmadim. Mayli aka, keyingi safar xudo xolisa. Amaki, meni kechiring. Men xato qildim. Faqat iltimos, shu pullarni men ko'rmaydigan joyga olib qo'ying. Ko'rmayam, kuymayam. Bu yoqqa. Shoshmay tur. Vau. Zo'r ekan. Mana bunisi chiroyli ekan, a? Menga yoqdi. Voris, Ha? pulimiz faqat ikki xonalikka yetadi. Mayli, zato kelajakka investitsiya-yu. Sentra Group tanlagani uchun rahmat. Rahmat. Tabriklaymiz. Oh, ana endi ko'nglim xotirjam. Tabriklayman. Kelajagingga asosiy poydevorni qo'yding. Endi faqat o'qisang bo'ldi. To'g'ri aytasiz. Ha. O'zimdan o'zimni asraganingiz uchun rahmat sizga, amaki. O'zimdan o'zimdan o'zimgacha. Shunaqa kino bo'lardi, Ha? Ha? Shu ko'ramizmi? Ha? Diski bormi? E, DVDsi ham bor. Bonusiga Ketdik. javob hech kimni ham ko'rib tashlaymiz. Centra Group. Siz orzu qilasiz. Biz barpo qilamiz.